bir oydan beri mana shuncha xalq orasida nahotki bir kishida til topilmaganki, ey odamlar, nima qilyapmiz? Hokim shahrida, viloyatida nimalar bo'lyapti, hamma narsani bilish kerak. Bilmasa u hokim emas. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kim olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlarim, tojik. Мой шумора, барой миноксидил мегами, нам 7-5, барой решан дору гирип савда. Шумора метонен, омада, я миджаб гирен. Интернет и совсавда.ру Ассаламу алейкум, меня зовут Мумид Гафуров. В бугунге видео, биринчи навбатда Узбекистан халқига, икинчи навбатда бизнинг ҳокимиятларимизга. Uchinchi navbatda mana shu hokimiyatlarni nazorat qiladigan barcha yuqori tashkilotlarga qaratilgan. Gapni qisqa qilganda, bugun juda ham dahshatli xabar keldi Buxorodan. Men o'zim Buxoroda tug'ilib o'sganman va Buxoroda juda ham katta qabriston bor. Hazrati Imon nomi va ushbu qabristonda hozir bir oydan beri obodonlashtirish ishlari amalga oshirilib kelyapti ekan. Obodonlashtirish ishlarida, to'g'ri tushundingiz, byudjet tashkilotlari band ekan. Поликлиника, мактаб, бохча, интернат, махалла комитетлари, аскарлар шу ишларни қилаётган экан. Ва тўғри, ободонлаштириш ишлари бўйича ишчилар ҳам банд экан бу ерда, тўғри. Лекин бюджет ташкилотларидан ҳам ишчилар бориб 7 ерталабдан кунинг жазирамасигача ишлаб келади экан. Бир ойдан бери мени қизиқтирган биринчи нарса bir oydan beri mana shuncha xalq orasida nahotki bir kishida til topilmaganki, ey odamlar, nima qilyapmiz? Bizani ishimiz boshqa. Biz odam davolashimiz kerak, biz dars berishimiz kerak, biz o'quv yiliga tayyorlanishimiz kerak, biz mahalladagi tinchlikni qarashimiz kerak deb gapirmagan. Bir kishi gapirmagan. Bir oydan beri. Chunki men internetda qarasam hech bunaqa yangiliklar yo'q. Hamma Osmon Musaffo deb yuribdi. Bog'dodda hamma yo'q tinch deb. Hokim shahrida, viloyatida nimalar bo'lyapti, hamma narsani bilish kerak. Bilmasa u hokim emas. Xo'p. Demak, agar siz bilmagan bo'lsangiz, demak siz shu hokimlikka loyiq odam emassiz. Agar siz bilgan bo'lsangiz, demak, shu siz hokimlikka loyiq odam emassiz. Chunki byudjet tashkilotlarida ishlash kerak. Mana qabristonda yurish kerak emas. Ko'cha tozalab, supurib, maktablarni remont qilib, ariqlarni beton qilib yurish kerak emas. Odamlar bor-u, shu 500 ming so'm bo'ladimi, 900 ming so'm bo'ladimi, 1 million bo'ladimi, shu pulga qarab qo'ygan odam ko'p hammasi. Bo'lmasa ishlardimi, shu ishlardi. Zarar edimi? Bu nima degan gap? Sizlar o'tirasizlarmi konditsionerli xonalarda, mana bu tonirovkali mashinalarda kayf qilib, ha? Biladigan ishlaringiz majlis. Majlis, majlis, majlis. Majlisda so'kasanlar bir-birlaringni, bo'ldi. Ish bitadi shunaqa. Oddiy xalq qanaqa qilib ishlab kelgan bo'lsa, shunaqa battar ishlayapti.